Kene ya? Mamma koyla nimeye dazmal kılmadıyız, işki kiyip geçişim gereği gidiyor. Başka koyla gibi yok bulasın, nima kılamayın da? Oy, Shohruh, uzur. Esimden çıkıp kaptı. Keçe, Shoshilinç bugün koyla gidi dazmal kılgendim. Koyalarını bugün kılmakçıydım. Bizki Shoshilinç miyiz? Bizki ertegen böyle uğradı. Anıma kıyamayın da hazır. Otken zafargi koyla gibi küydürü verdiyiz. Başımda bitti, bana şu koyla koyan halas hazır. İşkenime de baramayın da hazır. Maykada baramam mı? Yok Shohruh, siz ne doğru çündeyiz? Kanaka çünüşüm gerek. İlk talep koysayız böyle değil, vakıyorak durup, doğru mu? Başka köylüge yok bunu, otken sefargisini küydürüp koygen bende. Demeyeceğim siz, yapayım. Deme kılamam yendi hazır. Shohruh, özür. Siz az yine ne doğru çünüp kaldıyız, hazır kıbir ama. Mayli, huda kakılızı yakında üylenemen, yakşı farasatli kelinge. Oşende kıbirer dazmal. Ha, bolam. Kormisim ayı, köylüge kıcım. Ertalab durup dazmal kımagen de, kiyişim kere gidişke. Başkalarınkini kılıptılar, bizdeki muhimmez. Başka kimler dazmal bugün, fakat bizdeki bulmagen. Güle. Gülnara Khan, barın hocayınızge karın. Ha, barıp karın, hocayınızge. Yani ertalabdan şokun salı yapsan mı? Bu ne mazsı? Ha? Ayı, kormisim. Kimlerim tayyormaz. Bilez, otken safari koylagim hem küydürüp koygen. Başka narsalarını dazmal kıladı. İmminden meni koylagim kop getirdi. Bataylap kıladı kamasını. Nima men icaracımam mı büyüdü? Ya ki pul verişim gereği mi? Pulunu berindi, siz beremen. Kıp koysun dazmal. Koy sen ki oğlum. Koy sen ki. Nima keregi var bu geplerine, ha? Ahır, yoş bosa. Koldan ki gençe hareket kılı yaptık o. Namunca? Ha, kıyın, kıyın, cüda kıyın. Yüdyem kopal münasebette bulu yapsan. Dünyanın teşvişi kereninizde yu. Biciz, kenoy deyip aytılmagan. Ertegi menden keyin, şu senge onendeki hamhorlik kıladı. Menge ama? Opa mı? Ey, koysayız çi oye. E, bopti, uzun da zamanı bir adı. Ya bu kereymez, şunda git urama. Çünüşede. Ey, bori, kim sen kim ha? Kanaka bola buldu bu. Gülü. Bu, beni kimlerimi karab koy, hazır kete mi? Eşti mi? Hop, hazır. Dörlep koydum. Geçti mi? Gapır. Nima bo'ldi? Qachongacha shu kezi ko'ngliga qaraymiz? Siz amaki bo'lib biror narsa demaysiz. Endi qo'yaver. Hozircha shunaqa. Nervaniro. Ertaga uylansa yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa. Bu xarakteri bilan qaysi qiz tegarkin unga? Ha, endi senga o'xshagan yaxshiroqi topilib qolar. Nima bo'lganda ham? U meni ukam. Yaxshi gaplarni gapir. O'zim gaplashib qo'yaman bu. Bo'pti ketdim. Qovog'ingni ochib yurgin. Alloh. Oyi? Ha, bola. Ketdim ishga. Mayli, bola. Yaxshi borib kel. Shohruh qani? Ha, shoshilib chiqib ketdi. U ham ishga ketishi kerak. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Joy erkalatvordingizda shu o'g'lingiz. Hech kimni bir tenga olmaydi. Nima yoqmaydi tushunmayman. Keningiz bilan urushadimi? Qo'y, xafa bo'lma. Men ham tushuna olmay qoldim. Nega bu bola bunaqa urushqoq bo'lib qoldi ekan? Juda kibr bo'lib ketyapti. O'zim gaplashib qo'ymasam bo'lmaydi buningiz bilan. Qo'y. Men o'zim gaplashaman. Yotiq bilan tushuntiraman. Oyi,
Siz gaplashmang. Undan ko'ra bir kelin topa qoling tezroq. Buni uylamasak yuraveradi shunaq bilan. Balki uylantirish bit kerakdir-a? O'zi xolay ham aytayotdi. Mahallalarda 3-4 ta qiz bor ekan. Shunga meni olib bormoqchi. Borib kelamiz. Tezlashtiring. Tezlashtiring. Xola, siz o'zim olib borib kelaman. Ha, yo'g'a, qo'yaver. Xolay olib borman dedi. Yaxshi. Xafa bo'lma. Yaxshi bo'lib ketar uylansa. Xudo xohlasa. Mayli, ketdim o'zim, shoshilma. Yo'llaring bexatar bo'l, ishingni rivojini bersin. Amin. Allohu akbar. Kechroq aytaman. Ha, mayli. Ehtiyot bo'l. Ho, yaxshi o'tiringlar. Yaxshi, tayla qo'yli, yana kiraman. Paddaringlanadi. Nima qilyapti bu yerda? Ha? Nima qilyapsiz? Polat yana boshqa joy yo'qmidi? Sendan so'rayapman. Kiyimimni rasvo qildingmi? Farosating bormi seni? Ko'rmay qolgan bo'lsiz, menda emas ayib. Qarab yur, oyog'ingizni tagiga. Men qara, kim seni ishga oldi o'zi? Ha? Polat ishi bilmas ekansan, nima qilasan ishlab? Yo birinchi kuni oyliging kesilishini qo'qlaysanmi? Ha? Hech narsa deganim yo'q-ku. Ha, yo'g'i. Osmondan tushib qoldim unda chelak. Shunaqami? Ha, o'zingiz ko'rmay qoldingiz, nima menda may? Hali o'zing aybdorsan demoqchimisan? Ha, shunaqa. Men qara, meni kimligimni bilasanmi? Yo'q, bilmayman. Bugun birinchi ish kuni. Senga maslahatim. Qadamingni o'ylab bosgin, xo'pmi? Keyin men bu tilingizga ham ehtiyot bo'ling. Farosga yarashmaydi, tushunarli-a? Farosatingni ishlatgan. Okay? Farzandlarim qatori farzandimsiz. Agar biror ishga ulgurmasangiz menga ayting. Men yordam beraman. Uyda bekor o'tiribman-ku, a? Siz ham birovning ko'zdek asrab boqqan bolasizsiz. Siz ham meni qizimsiz. Shunday emasmi? Ana, qo'lingizdagini menga bering, a? Qozoningizga qarang. Xafa emasmisiz? Yo'q, jon. Qarangchi. Farosatingga seni. Ko'rmaysan meni, befarosatni. Farroshmi kim u? Chelini ishing tegiga qo'yib qo'yibdi, tefordim. Ko'rinishi yomon emas. Ha, aytgancha, biz o'zi kecha bir qiz keluvdi. Ish kerak menga, studentman degan uchun farroshlik ishga oluvdik. Farroshlikka rozi bo'ldi. Tavba qildim.
O'sha farosasi qo'yib qo'yibdi de Jelena. Yo'q. O'zi ertalabdan uydan asabim buzilib chiqdi. Bu o'lgan ustiga tepgan qildi. Voy bo'pti, voy bu. Asabingni buzma, shu arzimagan narsa uchun. Hisobotmi bo'ldi? Ha, hisobotmi? Ha, hisobot xo'p. Ertalab 7:30 da uyg'ondim. Turib, soch-soqolimga qarab. Men ishlay deyapman, tentak. Ha, ishimi. Mana tayyor. Shoh. O'zi farrosh qiz chakimas ekan-a? Bu yoqqa ekan? Sen uni yaqindan ko'rdingmi? Yo'q. Ko'rma. Yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mayli xolani. Latta bilan artib olsam? Bemalol. Xona siz ixtiyoringizda. Rahmat. Buni kim tushuntiradi menga? Qo'shib turasmi Artvoli? O, menga qara. Men o'zimni joyimda ishlab o'tiribman. Tushundingmi? Balki o'zing chiqarsan. Ha, uzr. Telefonim qolib ketibdi. Telefonim avvalay. Xo'sh. To'xtab tur. Tez-tez artgan faqat. O'rgildim sendagi xo'jayinlardan. Kibr. Fayllaringga qo'shilib yo'qolib qolgan. Keneya? Labbi. Ovqat tayyormi? Ha, non olib kelmadingizmi? Men hech kimdan olib kelgin degani yo'q. Voy. Men qarang, kun bo'yi uyda o'tiribsiz, to'g'rimi? Mahallani boshiga chiqib kelish qiyinmi shunchalik? Shohruh, bilasiz-ku, akizi felini. Ortiqcha ko'chaga chiqarmaydilar. A, paranji kiyib o'tiring unda. Ko'chaga chiqarmasa, xo'p. Tushunmayman men xotin zotlariga boru, sal farosatda ishlatish kerak. Odam kech payt ishdan kech keladi. Ovqatini qilib beraydimisizlar? Nonni olib kelishgan berinasizlar. Olib kelaman hozir nonni. Shohru, seni ham uylantirsam, ancha ko'nglim xotirjam bo'lgan bo'lardi. Xolangchi? Boshlandi. Senga mahalladan 3-4 ta qiz topib qo'yibdi. Shularni borib ko'ramiz shu kunlarda. Keyin uchrashuvga chiqasan deb aytmoqchi edim. Oye, men sizga qisqidiring deganim yo'q-ku. Yoki uylanaman dedim sizga. Yo, bitta narsa har doim qiynaydi meni. Nimaga biz o'zbeklarda kelinni faqat ota-ona topish kerak? Bolani o'zi topmaydi. Yo, xolasi topish kerak. Qo'shnisi topish kerak. Xolasi bilan qo'shnisi yashamaydi, yo xotin bilan. A, bo'lmasam o'zing top. Yo, yaxshi ko'rganing bo'lsa ayt. Sovchilikka boramiz. Ey, oy, qo'ying shu ishlarni. Hozir uylanish haqida gaplashmaylik. Hozir karyera qilishim kerak. Karyeramush. Bittasi kenaymi manbi? Na o'qigan. Mamut bombo'sh, faqat 4 ta devor orasida o'tiradi. Bunaqa agar buna xotinga uylansangiz, hayotda bir maslahatlashib, bir dardlashib ham yashab bo'lmaydi. Chunki mamut ishlamaydi. Shuning uchun kenayini chiqishtirmas ekansan-da, a? Doim kamchiligini topasan. Akangi yo'qsa bo'ldi-da, qolgani muhim emas. O'zi ishxoningda ko'tarilib ja o'zgarib qoldingmi? Oya, men o'zgarganim yo'q. Bilasiz-ku meni, dedim sal boshqacharoq. Men o'zimga o'xshagan, zamonaviy, hayotga bir erkin nazar bilan qaraydigan qizga uylanmoqchiman. Hayotda maslahatlashib, yashaydiganda. O'qimagan bo'lsa yoki mahalladan uylansam, nima deyman unga? Nima haqida gaplashaman? Mahalladagi qudratiga yaxshimi?
Yo, anu jumadillarga yaxshimi deb gaplashib o'tiraman u bilan. Bo'ldi. Ey, bo'pti. Ovqating ye. Osh zo'r bo'pti lekin. Bilganing qil. Osh, gapirchi, nima yeymiz? Bilmasam, osh yeylik. Osh, besh bo'ldi. O'ldirsa ham osh o'ldirsin. Kuningdan bir kuning qolsa ham osh ye, pulingdan bir puling qolsa ham osh ye. Oy. Ko'rdingmi qilgan ishini mana buni? Ko'rdim, xo'p, nima qilmoqchisan? Ey, menga qara, ey. Oz ko'rsataman unga. Shohruh, shoshmasang-chi, ey, to'xta. Tu, menga qara. İşləş bilməsən, nə qılasan bu yerdə işləb? Ha? Yığışdırıb ket, başqa iş qılğın. Çünmədim. Nə məgə siz məni har demsən sürürəsiz? Çünki mən səni başlığıyam mən. Şunun üçün sən sıraş hüququna egəmən. Çündünmü? Nə dediniz? Deməsən, hamını aldı da özünü göstərsən. Siz başlayın yazgını. Ha? Hamməgə Mənə qarayın, əgər mən sizə işçiz bolsam amcım, mənə gəlmişki ümumən haqqınız yox, çündünüzmü? Sən mənim işçimmənsən, sən oddi farroşsan. Çünərliyəm. İşləsən normal işləgən. O'zingni tutgan, hammaning oldida o'zingni ko'rsatmasdan. Bir shvabrani tushirib yuborasan, bir chelingni qo'yib qo'yasan. Katta xolingni uydamisan? Ha? Shunaqami? Shunaqa. Unda boring, keting, men ishimni qilyapman. Bu menga qara, u. Tushunmadim. Nima qilganing? Endi farashga o'xshadingiz. Bu Men seni hozir. Qo'y boring, nima qilyapsiz? Oyingni qo'yasiz. Qo'yman, tushundingmi? Qo'y boring, endi qolganingizni qayerdan kelgan? Sen gapiryapman. Sen gapiryapman. Qo'yman, tushundingizmi? Do'stim. Qazilashmayman men. Bosib olgan qiz bola bilan teng kelasanmisan? Ko'ryapsanmi qilgan ishni? Qiz bola u. Bilmaysanmi, qiz bolaning farosati 10 ta tovuq bilan baravar. Yana bir marta shunaqa muomala qilsangiz, mana shu yerdan o'zingizga kirib ketasiz. Kim bo'ling sizlar men deb bitta gapdan qolib, to'shodimga. Ey, men qara, sen nimaga qiz bola bilan gap talashyapsan hozir? Yo, bu qiz bola emas bu, balo bu. Tushunyapsanmi? Nima balo? U qiz bola, sen o'g'il bolasan. Bitta gapdan qolgin. Men qara, bu seni qarindosh emas mabodo. Faqat yonini olganing yo'q. Sinim. Biludim o'zi. O'shancha sal befarozatroq ekanda. Bitta o'g'ilman men. Mana hech qanaqa jiyanim ham, boshqa narsam ham yo'q. Sen nimaga oxir payt unaqa asabiysan? Sal narsaga ham yonib ketyapsan. Sal o'zingni bosib olgin. Men ishlatmayman buni, ishdan bo'shaydi bu. Ha. Men sana asablaringni yozish yo'lini bilaman. Xo'sh. Bitta odamdan so'rashgan ekan. Ichkilik bilan muammoingiz bormi deb. U odam nima deb javob bergan ekan? Nima deb javob bergan ekan? Ichkilik bilan muammoim yo'q, lekin ichkiliksiz muammoim bor degan ekan. Xo'p. Muammoni qanaqa yo'l bilan yechishni bildim. Yur. Bir maishat qilamiz, tush oldimga. Ey, qo'ysin. Ha, tush oldimga. Bir maza qilaylik. Kerak manzil bor ya. Voy, assalomu alaykum opa. Alaykum assalom. Yaxshimisan? Bolalaring yaxshimi? Xudoga shukr, hammalari yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Sog'lomlaringiz? Navaralar yaxshimi? Pocham yaxshimilar? Tuzumilar? Ha, rahmat. Xudoga shukr, ancha yaxshi. Nima bo'ldi, kayfiyating yo'qmi? Opa, shu jiyaniz, Shohruhni aytaman. Hech gapga kirmaydigan bo'lib qolgani. Tushuna olmay qolyapman. Shohruh? Ha, Shohruh, Shohruh. Ha, nima deyapti o'zi? Haligi, nima emish? Haligi, Chenaysdan xafa. Men uylansam, faqatgina esli, xushli, sal, saviyamiz bir-birimizga to'g'ri keladigan qizga uylanaman, deb shunaqa deydi. Ha, opam, xolang aytdilar, mahallada 3-4 ta yaxshi qizlar bor ekan. Birga boramiz, faqat Shohruh uchrashuvga chiqsa bo'ldi deb aytdilar. Desam, voy, yo'q deydi, faqat o'zim tanlaganimga uylanaman deydi. Voy, bu qanaqa bola bo'ldi-ya? Kelib-kelib shu yosh bolani gapiga quloq solib o'tiribsan. Meni aytganim aytgan, deganim degan deysan. Ha, mayli. Yana nima gap?
Ha, şu o'zi sal boshliq bo'lib o'zgarib qoldi bolama. Kibrga berilib. Odamni mensimay qo'ydi. Akasini ham, kenoysini ham. Ish qilib oxiri baxayr bo'lsin. Kecham xavotir olma. Keyingi hafta kelasan. Birga sovchilikka borib kelaman. Ha, bo'pti. Xo'p, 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 opa. Ha, hammasi yaxshi. Aytganingiz kelsin. Keling, bir o'zingiz. Ha, pochchamga salom deb qo'y. Aha. Rahmat. Xo'p. Xudoga shukr. Te o'ynab sartirjaysan-chi? Qani ket. Qayerga o'tiramiz? Qalay, zo'ra? Wow! Ha? Qayerga olib kelding meni? Voy, zo'r joy og'ayni. Ha? Zo'r joy deyman. Layla, qalaysan? Tuzumisan? Tuzumisiz? Mana o'zimizdan tanishlar ham cho'tdi ekan-ku. Nima qilib yuribsan bu yerda? Qo'ying, keyin aytaman. Shundanmi? Koladan. Xo'p. Rahmat. Ha, qo'ymaysan. Aha. Senchi. Qani oldi. Tur, tur, tur. Ketdi-ketdi yur. Yo, men o'ynamayman. O'ynamaysizmi? O'ynaganimni ko'rganmisan? Bu o'zi shunaqaroq, yarashuradi bunga. Ko'rib xursand bo'ldim. Aha. Hasho, masalan kayfiyatingni ko'tarish zo'r yo'lini bilaman. Hozir. Nima kayfiyatingizni ko'taradi? Bilmadim. Yana nima deb o'ylab topadi bu? O'zingni uydagilaring yaxshimi? Yaxshi yuribdimi? Yuraveramiz deb tushamiz. Menmi? Qani, qani, qani. Ichdik. Nima bu? Yo, men ichmayman. Yo'q, men senga nima degandim, o'rta? Bunaqa o'tirishga yetmaydi, tushunyapsanmi? Yetmaydi. Kulib o'tirgan bo'ldi, qil olay. O'zim amallayman, o'rta. Ol, ol. Bo'sh kema. Ha. O'g'lim. O'rningdan. Bu nima yotish? Tur dedim. Seni bir qiz uyga tashlab ketdi. Bu nima ahvol? Uydan barakani qochiryapsan.
haram işlerin bilen. Uyumdan farıştalarını uçur yapsan. Nima kam joying bor, a? Qani ayt. Shu ishlaring ko'paygandan beri hech kimni nazarga ilmay qo'yding. Oilangni, ishxonangdagilarni mensimay qo'yding. Bu hunaring endi oshib tushdi. Agar bu yo'ldan qaytmasang, bilib qo'y. Seni ikki dunyoda ham kechirmayman. Qadamingni o'ylab bos. Kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Shohruh aka? Ke, Laylo, yaxshimisan? Qana kirding bu yerga? Yurib keldim. Nega hayron bo'lasiz? Sizni yo'qlab kelgandim. Yo'q, yaxshi. Bu narsa ichasanmi? Yo'q, rahmat. Kecha eshitdim, meni uyga borib qo'yibsan. Rahmat, Kotagon. Kecha sal oshib ketib qopti, to'g'risi. Shunaqa. Arzimaydi. Shohruh aka, siz rostdan hech narsani eslay olmayapsizmi yoki o'zingizni ataylab jinnilikka solyapsizmi? Tushunmadim. Nima deganing bu? Nimani tushunmaysiz? Kecha menga sevgi izhor qildingiz. Seni anchadan beri kuzatib yuraman. Yaxshi ko'raman. Senga uylanmoqchiman dedingiz. Oyimni sovchilikka jo'nataman deb o'zingiz aytdingiz-ku axir. Menmi? Qo'ysang-chi, Laylo. Jiddiy gapiryapsanmi? Xo'p, mayli, aytgan bo'lsam aytgandirman. Aytdim-ku kecha zal oshib ketib qopti deb. Shuning uchun xafa bo'lmagin, xo'p. Demak, sizni esingizda yo'q, a? Lekin meni esimda. Shohruh aka, to'g'risi menga sovchilaringizni jo'natmasangiz bo'lmaydi. Men ko'chada qolgan qiz emasman. Qolaversa, nomusimni toptalishini xohlamayman. Uyga borib yaxshilab kecha qilgan ishlaringizni eslang. Men sizga ishongandim. Nima deyotganingni eshityapsanmi o'zing? A? Shantaj qilmoqchimisan? Shunaqami? Menga qara. Men sen o'ylagan odam emasman, tushundingmi? Gaq desa qo'lingga qo'nadigan. Bor, boshimni qotirmagan chiqib ket xonamdan. Nima? Nima? Hali shunaqami? Ha, hali tan olmayman deng? A? Endi boshqacha gaplashamasiz siz bilan. Agar o'zingizni sovchilikka jo'natib menga uylanmasangiz, men siz bilan umuman boshqacha gaplashaman. Rahbaringizga chekiraman. Hamma joyga sharmandingizni chiqaraman. Hatto akamni ham ishga solaman, tushundingizmi? Uch kun sizga muhlat. Bilganingni qilgan, tushundingmi? Tushundingmi? Qaytib kelmagan bu ishxonamga. Gulnoraxon? Gulnoraxon? Labbi oyijon? Yaxshi keldingiz. Ha, yaxshi keldim, keldim bola. Oy. Shunaqa ham. O'tiring, o'tiring. Shunaqa ham yaxshi joyga bordimki, qizim. Ha. Voy. Qizni ko'rdim. Juda ham menga ma'qul bo'ldi de. Oysi ham ma'qul bo'ldi. Oilasi ham juda ham yaxshi ekan. Bir ham mehrli ayol ekan. Voy. Rostdanmi? Xolis, so'rab surishtirgan ekanlar. Qiz o'qigan ekan. Juda ham yaxshi joy ekan. Koshkiydi. Endi qayningizga ham yoqsa-di. Voy, oyijon, xo'p o'tiraming. Xudo xohlasa yoqadi. Yoqadimi? Xo'sh, ovqat boshlamoqchimisiz? Ha, ovqat boshlayapman. Kiyimimni almashtirib chiqib qarashib yuboraman. Siz ozgina dam ola qoling, oyijon, men o'zim. Hozir. Keyin bapurja gaplashamiz.
Alo. Alo, ha, yaxşı mısın? Rahmat şoh, qalaysan o'zin? İşlerin yaxşı mı? Ha, bo'ladi. Nima bugün işte ko'rinmading? Kecha sal ko'payib ketib qopti o'rta. Boshim shunaqangi og'riyapti. Menga qara, kecha nima bo'ldi o'zi? O'rta, bilmayman nima bo'lganini. Eslolmayman ham bor-u. O'zing tinchmisan, o'zingdan gapir. Nega, nimaga o'zing borib qo'ymading meni? O'zim zo'r yetib bordim-ku. Ko'ribsan, bilibsan, kayfim oshib qopti. Uyga borib qo'ysang bo'lardi-ku. Va, og'ayni, o'zimni zo'r eplagan bo'lsam, seni qayerdan olib boraman uyingga? Qiziqsan, ey. Laylo olib bormadimi? Laylo endi boshimga balo bo'lyapti, tushunyapsanmi? Nimaga? Tinchlikmi o'zi? Tushuntirroq gapir. O'zi aytdim, oyog'im tortmayapti shu joyga, bormaylik dedim. O'rta, seni o'ylab bordim-ku. Bo'pti, ko'rishamiz. Alo. Alo. Oya. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, xudoga shukr. Ha? Erta kelib qopsan? Ha, bugun sal vaqtroq bo'sh edim. Kelardim. Tuzumisan? Mazang yo'q o'xshaydi. Shunchaki charchadim. Kelganing yaxshi bo'ldi. Senda gapim bor. Bugun sovchilikka bordik. Bir oila shunday ko'nglingda o'tirdiki. Ko'rsang, qizi ham Oydekkina. Oilasi, ota-onasi menga juda ham ma'qul bo'ldi. Sen uchrashuvga chiqsang bo'ldi. Oya, qo'ysangchi. Qiz tarbiyali, o'qimishli ekan. Oya, men sizga aytgandim. Esizdami? O'zing topsang ham bo'lavoradi, uylantiraman dedingiz. Bitta qiz bor. Ismi Laylo. O'sha qizga sovchilikka borsangiz yaxshi bo'lardi, oya. Kim u Laylo? Ishxonamda. Tanishimmi, tanishi. Oilasi qanaqa? Qayerdan topding? Yaxshi bo'lsa kerak, oya. Nima farqi bor? Nega o'zingiz uylandiyapsiz? O'zingiz uylandiyapsiz. Uylanaman dedim. O'sha qizningki sovchilik bor, to'y kunini belgilasangiz bo'ldi, to'y bo'ldi. Muammo yo'q boshqa. Men chiqmayman hech qanaqa uchrashuvga, oya. Qo'ysangizchi. Kop-kotta bola bo'lsam, uchrashuvga chiqib yurishim qoluvdi. Hoy bola. To'xta. Bu nima deganing? Hey, yo'q, be yo'q. Men bilmagan, surishtirmagan qizga qanaqa qilib sovchilikka boraman? Surishtirib bo'lganman o'zim. To'ydan keyin bilib olasiz qanaqaligini. Voy toba. Oy. Endi nima qilaman? Ilhom Karimbayevich, kirsam bo'ladimi? Kech, Shahrux. Chaqirtirgan ekansiz. Men qara. Oyna oxiri o'zing yaxshi bilasan. Viloyatdagi ishchilarimizga, filialdagi ishchilarimizga mahsulot xarid qilishlariga pul o'tkazishimiz kerak. Xo'p, shunga o'zing boshqosh bo'lib o'tkazmasang bo'lmaydi. Men qara. Xo'p bo'ladi. Ehtiyot bo'l, bu yerda ancha-muncha pul bor. O'sha, ertaga sendan hisobot kutaman. Xo'p bo'ladi. Ko'zingga qara, bo'pti. Bo'lmasa hamma ishlarimni yig'ishtirib shu bilan shug'ullanaman, Ilhom aka. Bo'pti. Xo'p bo'ladi. Kutib qolishmasin. Xo'p bo'ladi. Voy. Assalomu alaykum. Ha, eshikni taqillatib kirsangiz bo'lmasmidi? Yo, o'rgatishmaganmi? Nima qilyapsan bu yerda? Nima qilyapsan? Ha, menmi? Ariza, siz haqingizda. Chiroyli qilib yozib qo'ydim. O'qing. Menimcha, nima qilib qo'yganingizni eslab bo'ldingiz. Xo'p. Endi nima qilmoqchisiz? Laylo, meni tinch qo'ygin iltimos sendan. Hozir sen bilan urushib o'tirishga vaqtim yo'q. Keyin gaplashamiz. Bor, hozir ketgin. Nima xohlashimni bilasiz. Aytdim-a. Oyizni qachon jo'natasiz? Menga uylanmasangiz bo'lmaydi. O'zingiz ham yaxshi bilasiz.
ishxonangizdagilar, rahbaringiz biladimi nima qilib yurganingizni? Qilar ishini qilib qo'yib, suvdan qo'rqib mushakdek chiqib ketmoqchimisiz? Men hech narsa qilganim yo'q. Aytgancha, mana bu kursi menga yarashar ekan, demoqchi edim. Mayli. Turolingdan. Yirtib tashlang. Men senga turolingdan dedim. Turolingdan. Ushla mana buni. Qo'yvoring qo'limni. Boshqa bu xonaga qaytib kelmagan, tushundingmi? Qo'yvoring. Tushundingmi dedim. Sizni endi ham akamga aytaman. Yur bu yoqqa. Yur bu yoqqa. Hali ko'rasiz mendan. Men senga ko'rsatib qo'yaman. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Ilhom Karimbayevich? Ha, rahmat, rahmat. Ha, bizga pul jo'natganmidingiz? Ha, nima? Bizga pul jo'natganmidingiz, deyapman. Ha, jo'natdik kecha. Ha, shunaqa deng, lekin bizga hali pul tushmadi-yu. Yo, nimaga? Kecha topshiriq berganman. Tushmadimi hali? Yo, tushmadi, akajon. Bilishim mumkin emas, kecha tushundim, men hal qilaman. Xo'p bo'ladi, mayli, charchamang, yaxshi ishlang. Xo'p, xo'p, xo'p. Menga Shahruxni chaqirib beringlar. Ilhom Karimovich, kirsam bo'ladimi? Ke o'tir. Kechagi pullar nima bo'ldi? Kechagi pullarning hammasini viloyatma viloyat o'tkazdim. Bo'ldi, hal hammasi. Qanaqasiga o'tkazding? Hozir menga qo'ng'iroq bo'ldi-yu. Hech qanaqa pul tushmabdi. Bo'lishi mumkin emas, qanaqasiga tushmaydi. Ibrohim Karimovich, men hamma viloyatga aytganingizdek bitta-bitta pulini jo'natdim. Hisobotlarim ham bor. Ey, menga hozir qo'ng'iroq qilishdi, deyapman senga. Tushunmaysanmi yo cho'ntagingga ketdimi pullar? Yo'q, Ilhom aka, men unaqa odam emasman. Sen o'ylab gapiryapsan, katta pul bu, juda ham katta pul. Adashgan bo'lmagin tag'in. Ilhom aka, hozir tekshirib ko'rishingiz mumkin. Men ishlarimni hammasini yig'ishtirib kechasi bilan. O'zi tushunmadim. Oxirgi paytlari mana shunaqangi ishlaring ko'payib ketyapti. Tekshirib ko'ring desammi? Tekshirib ko'ramiz albatta. Katta pul bu. Buning uchun javob berasan. Kerak bo'lsa jinoiy ish bu. Tushundingmi? Menga qara. Oxirgi paytlarda sal yurishtirishing menga yoqmayapti-da. Sen o'zgarib qolgansan. Bosar tusarni bilmasdan. Bu shuncha pulni endi nima qilamiz? Bu axir odamlarning rizqi, dasturxoniga tushadigan oylik xarajatlari. Menga qara, qanday qilib g'oyib bo'lishi mumkin? Ilhom aka, bilmayman, qanaqadir yanglishmovchilik bo'lgandir. Yanglishmovchilik degan gap bilan qutulib bo'lmaydi. Bu jinoiy ish bu. Bar hozirroq o'zimman sen bilan aloqada gaplashaman deb yurdim o'zi. Bar ko'zimga ko'rinma. Menga qara. Hozirroq kadrlar bo'limiga tushasan-da ariza yozasan. Ana omborchini bo'shatuvding-ku. O'shaning o'rniga ariza yozib o'zing ishga kirasan. Mana pullarni joyiga qo'ymaguningcha mana shu ishni qilib turasan. Xo'p bo'ladi. Tushundingmi? Tushundim. Bor. Men qara, meni yaxshilab eshit, yaxshilab eshit. Hozircha mana bu ishkromlarni yaxshilab to'plab, joy-joyga borasan, tushundingmi? E? Shohruh? O'zingmisan? Men boraveraymi? Ey, sen boraver. Bu nima ahvol? Ey, so'rama o'rtoq. Nima bo'ldi? So'rama. Boshimda shu kunlar ham bor ekan. Ha, gapirsang-chi, nima bo'ldi? Yotig'i bilan tushuntir. Deboshliq bitta ish buyurdi. Viloyatlarga, filiallarga
ishchilarga ijtimoiy yordam berasan deb pul jo'natish kerak edi. O'sha pulni menga berdilar. Shu ishni topshiruvdilar ishonib. Men ham kechgacha o'tirib shu ish bilan shug'ullandim. Keyin eshitsam, pul yetib bormagan ekan. Rahbarlar qo'ng'iroq qilib, hech qanaqa pul tushmadi debdi. Shunaqasi ham bo'lishi mumkinmi? Men ham hayronman, o'rtoq. Xuddi kimdir buni ataylab qo'yganga o'xshaydi. Shunaqa. Lekin men aniq yubordim. Qo'limda hisobotlarim ham bor. Xo'jayin, pul topilmaguncha mana shu ishlarni qilib turasan dedilar. Ya, tavba qildim do'stim. Oraylardan qora mushuk o'tib ketmaganmidi ishqilib? Yo, boshqa ish bo'lganmidi? Laylo masalasi nima bo'ldi? Nima bo'lardi? Oyimga aytdim hammasini, tushuntirdim. Xo'sh, shu qizga uylanaman dedim. Oyim bechoraning boshqa ko'z ostiga yopib qo'ygan qizlari bor ekan. U yoq ham chalkash bo'yotibdi. Nima qilishni bilmayman. Chato bo'pti. Nima bo'lganda ham mushkuli oson bo'lsin o'rtoq. Mayli, siqilma. Men rahbar oldiga kiraman. Sen unaqa yigit emasligingni aytaman. Men bilaman seni qanaqaligingni. Xotirjam bo'l. Menga ishon, hammasi yaxshi bo'ladi. Men shunda gaplashib ko'ray borib. Bo'pti. Sizlar kimsizlar? Mana senga. Mana. Hamma seni nega shunday qochira? Mana. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Bu yoqqa kel. Ha, nima bo'ldi? Arzimagan narsa. Nima bu? Ko'chada ozgina bola bilan kelishmovchilik bo'ldi. Voy. Endi bir kami sani orqangdan melisama-melisa yurishimiz qoladi, Shohruh. Nima qilyapsan? Oyimi kasal qilgin kelyaptimi? Shunaqa bo'lib qoldi-da endi aka, erkakchilik. Erkakchilik bunaqa bo'lmaydi. Nima bo'yapti o'zi senga? Birorta ishkaling, darding bo'lsa gapir. O'zim ham bilmayman aka. Ishxonani ham xalta qilyapsan. Nima bo'yapti o'zi? Yo, bo'ldi. Boshqa qaytarilmaydi aka. Bo'ldi. Endi shunaqa bo'lib qoldi-da.
Sal o'zingni qo'lga olgin ukam. Ertaga uylanadigan bolasan. Bu yurishingda senga birov o'ylab keyin qizini beradi. Oyim ham orzu havas qilib yuribdilar. Ertaga qiz ko'rgani boraman, kelin tushiraman deb. Sal yurishingni qara. Men bu keneyini oyim oldida ham bunaqa yurishing uyatku. Yo, bo'ldi. Qaytarilmaydi boshqa. Bo'pti, bor, kirib dam yino. Tova. Oho. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Shohruh aka? Yaxshi o'xshayapmanmi? Aytgancha, akang kecha salom aytib yubordilar. Sen aytganmiding ularga? Ha. Bugun 3-chi kun. Men sovchilarni kutyapman hali ham. Aks holda oxir yaxshilik bilan tugamaydi. Menga qara. Men oyimlarga aytdim, hammasini tushuntirdim. Senga uylandim ham deylik. Senda ko'nglim yo'q. Qana qilib yashaymiz? Shuni o'ylab ko'rdingmi? Ha? Baxtingni xazon qilishingga o'zing yo'l qo'yibsan. Tushunyapsanmi? Men seni baxtli qila olmayman, eshityapsanmi? Menga qarang. Erkak kishi qilgan ishini tan olishi kerak, javob berishi kerak. Qilar ishini qilib qo'ydingizmi? Endi javobini ham bering. Menga ulanishingiz shart. Aks holda butun ishxonangizga sharmandezi chiqaraman. Akam, gaplashib bo'ldilarmi? Ana endi rahbaringiz ham gaplashib qo'yadi siz bilan. Tushundingizmi? Nimaga aynan men? Boshqa odam qurib qo'yganmi? Chunki aynan siz shu ishni qildingiz. Boshqa odam emas. Aytgancha, sizni chaqirishayotgan ekan, eshitib qoldim. Chiqarsiz, janob ishchi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shohruh aka tashqarida bo'laman. Xormi, janob xo'jayin. Kiyimlaringiz bir ham yarashibdi. Rahmat. Sizga ham juda yarashibdi kiyimlar. Rahmat. Tepa pog'onidan ancha pastga tushib qopsizmi? Siz ham past pog'onidan tepaga chiqib qopsizmi? Shunaqa. Jahlingiz chiqotdimi? Qaytar dunyo. Qilmish qidirmish, nimani eksang shuni o'rasan. Ishdan jalg'i deyapsan, borib ishingni qilgin. Ishimni qilaman. Lekin formalaringiz juda ham yarashibdi. Rahmat. Oq kraska yetarlimi? Oq kraska yetarli, Xom aka.
Boshqa narsalardan kamchiligi yo'qmi? Yo'q, kecha qorasidan ham olib kelib tashlab ketishdi. 500 ta. Ha, yaxshi. Ish to'xtab qolmasligi kerak-da. Uzr xo'jayin. Nima gap? Hamkorlar keldi, sizni pastda kutishayotgan ekan. Ha, hozir shohruh. Qabul. Bir pas shoshmay tur. Telefoningiz. Qo'yvoring qo'limni. Nima qilasiz? Men bilan yurdim senga. Nimani gaplashmoqchisiz? Qo'yvoring dedi. Og'zingni chiqarma. Qo'yvoring, sizni yeganmisiz? Mandan nima xolisiz? Jinni bo'lib qolganmisiz, sizga gapiryapman. Menga qara. Buyoqqa. Nima xolayapsiz mandan? Og'zingni ochar. Kimsan o'zi? Ha? Bu yerda nima qilyapsan? Yopoylovchilik qilyapsanmi? Ey, rahbari qiz bo'lib turib, nima qifaroshlik qilib yuribsan? Ha? Nima unaq qilding? Ishim bo'lmasin. Senga nima? O'zi sen kelganingdan beri bor-ku, boshim balodan chiqmay qoldi. Bilyapsanmi shuni? Menga to'g'risini ayt. Bu ishda aloqang bormi yoki yo'qmi? Nimaga men senga hisobot berishim kerak? Agar hozir gapirmasang, men o'zimga javob bera olmayman. Bu yerdan tirik chiqmaysan. Tushundingmi? Gapir. Sening nima haqqing bor? Bechora bir farroshni kamsitishga. O'rinda manmi yoki boshqa odammi? Nima haqqing bor? Shu ishing yaxshimi? Endi o'zingga qara. Farroshdan ham past ishchi bo'lib yuribsan-ku. To'g'rimi? Battar bu. Viloyatga chiqarilgan pullardan. Xabaring bor-a seni? To'g'risini ayt. Sendan so'rayapman. Uchgacha sanayman. Bir, ikki, uch. Rahbari qiz bilan unaqa muomala qilma. To'g'ri gaplash. Kiring. Assalomu alaykum, dada. Farrosh xonim. Juda yarashibdi. Nima ustimdan kulyapsizmi? Eram ustiga tushyapman. Nega kelding? Ishlarim ko'p. Odamlar tag'in shubhalanib qolmasin. Farrosh xonim rahbarning xonasida nima qilyapti deb. Dada, hozir yomon ish bo'ldi. Hozir ani befarosat ishingiz bor-u? Katta bir barzangi bola. O'sha atelib chelagimni itarib yubordi. Men bunaqa narsalarga chidolmayman. Buni qo'pol munosabatlarim ko'tara olmayman. Iltimos, dadajon. Qizingizni kechirib qoling. Qizim, meni boshimni og'ritma. Ishlarim ko'p. Biz sen bilan kelishib olganmiz. Gap tamom. Dada, iltimos, o'rningizga boshqa jazo bering. Faqat farosh bo'lib ishlagim kelmayapti. Qizingizni nima shuna qo'llatib qo'yasizmi? Hech qanday xo'llashmas. Bu senga tarbiya maqsadida bo'lyapti. Men qara. Mashinangni olib berganimga qancha bo'ldi? Bir oy bo'ldi. Bir oy. Necha marta urdingiz? A? Xonim, 3 marta. O'qish davringda necha marta haydalding? Har semestrda seni haydashadi. Men qara, topganim
seni o'qishinga ketyapti-yu. Men bunaqa narsalardan charchadim, qizim. Senga bir oy axloq tuzatishing uchun muddat beraman. Shuni o'taysan. Gap tamom. Qani endi ishingizga boring, Farrosh xonim. Aks holda uy jazosiga mahkum bo'lasiz. Xo'p. Boring. Shohruh ham juda o'zidan ketib qoldi. Bir jazolab qo'ymasam bo'lmaydi u bolani. To'g'ri gaplash. Xabarim bor. Ulla. Uyushtirdim. Seni shunchaki osmondan yerga tushirib qo'ydim. Kimsan o'zi? Odammisan? Vijdoning bormi? Bor. Sandachi? Sen o'zingni vijdoning bormi? Bechora Farroshni chelagini tepi, suvini to'ki, haqorat qilib. Nima haqing bor? Unisidan yana haqorat qilishda davom etdi. Sen hoziroq rahbar oldiga borasan. Qilgan ishlaringni hammasini aytasan, tushundingmi? Men bu ishda ishlab yura olmayman. Nima kechim kerak? Agar aytmasang. Rahbari qiz bilan to'g'ri gaplash dedim. Etama. Lekin mana yoki boshqa odamlarni shunaqa haqorat qilganingni eshitsam, bundan battarini ko'rasan, tushundingmi? Yaxshi. Kelishding unda. To'g'rimi? Endi ketish mumkin. Kecha. Men qara. Nima sen fikringdan qaytdingmi? Nima? Fikringdan qaytdingmi deb so'rayapman. Siz Lola bilan gaplashmadingizmi? Kim u Lola? Nimani gaplashim kerak? Xullas, chelagini tepib yuborgandingiz-ku. Ana Farrosh qizmi? Xo'jayinning qizi. Xullas, kasha bo'yotibdi. Iltimos, Laylo, yodimi. Harakat qilaman. Lekin o'xshamasa-chi?
o'xshaydi. Ko'rasiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hali menga rahmat deysiz. Mayli, ta'zirini berish bo'lsa berib qo'yamiz. Agar mana shu yigit o'zgarsa, hali menga rahmat deysiz. Ko'rasiz. Hammasi zo'r bo'ladi. Shohruxma desmi? Shunaqa. Bo'ldi, kelishdik. Xullas. O'zim aloqaga chiqaman. Xo'p. Mayli. Mayli, rahmat sizga. Xo'p, xo'p. Yaxshi to'y. Xullas, shunaqa. U xo'jayinizning qizi, boshliqlarning qizi. Mashinani urgani uchun otasi uni jazo tariqasida ishxonaga farosh qilib qo'ygandi. O'shanda chelagra tep o'rgan kuningiz uni birinchi ish kuni edi. Xullas, alamini olish uchun meni yonimga kelgandi. Ta'zirizni berib qo'ymoqchi edi. Uddaladi ham. Menimcha siz o'zgardingiz. Endi oldingi shohruh emassiz. Ko'chi degani bolalarchi? Sizni do'pposlaganlarmi? Akamga aytdim. Shunchaki yo'limni to'syapti, bezovta qilyapti dedim xolos. Tushunmadim. Xullas, hammasi sizni o'zgartirish uchun edi. Va Lola o'z alamini olish uchun bo'ldi. Qoyil. Ta'rifga so'z ojiz, zo'r. Yaxshi. Demak, hammasi uyushtirilgan, to'g'rimi? Ketdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Chaqirtirgan ekansiz. Kech axroq. Kel otur. Otur. Shohruh. Men sendan uzr so'ramoqchi edim. Tushunmoqchilik bo'ldi. Bu pullar boshqa hisob raqamiga tushgan ekan. Kim? Qizim, mayli. Bu gaplarni qo'yaylik, muhimi pul topildi. Endi buyog'i oldingi ishingga qaytishing mumkin. Ilhom aka, oldingizga kiraman deb turuvdim. Menimcha boshqa ishlamasam kerak. Kadrlar bo'limiga ariza yozib qo'ydim. Ishdan bo'shamoqchi edim. Shunga qo'l qo'yib bersangiz, boshqa ish qidirib ishlab ko'rmoqchi edim. Yo'q, Shohruh. Sendan iltimos. Hamma menda. Men xato qilib qo'ydim. Iltimos, ishdan ketma, o'zingni ishingni davom ettirishingni iltimos qilgan bo'lardim sendan. Birga ishlasak. Tushunarli, Ilhom aka. Kelishdik, rahmat senga. Salomat bo'ling. Xursand bo'ldim. Uzr. Ey. Farosh qiz. Nima bo'ldi? Yig'layapsizmi? Yig'layapsiz. Hech narsa bo'lgani yo'q. Undan nima yig'layapsiz? O'zi men jahl bilan oldingizga kelayotgandim. Shu yig'layotganingizni ko'rib, yuraklarim bo'shab ketdi. Men hammasidan xabar topdim. Qoyil sizga. Endi nima yig'layapsiz? Siz haqingizda dadamga aytgandi. Xo'sh. Pul masalasi bo'lgani uchun. Jahllari chiqdi. Endi yana farosh bo'lib ishlaysan dedilar.
O'zingiz qilar ekansiz endi. O'qishdan kelib yana farosh bo'lib ishlayotganmi? Hazil, hazil. Men ham o'zim ishimga qaytdim. Demak, hammasi o'zingizga tushib ketdi. Bopta-bopta hazlashdim. Farosh bo'lib ishlash xolamayman. Sizdagi odamlarning gapiga umuman chidolmayman. To'g'risini aytsam, bo'lgan ishlardan keyin o'zim ham afsusdaman. O'sha paytlarda sal burnim ko'tarilib ketib qolgan ekan. Odamlarga ma'mulan, hattoki ustiboshiga qaramoma qiladigan bo'lib qoldim. Lekin siz tufayli burnim yerga ishqalandi. Shunga o'zimga keldim. Sizga katta rahmat. Shuni aytmoqchi edim. Foydam tekkan bo'lsa xursandman. Bilasizmi, menda bir fikr bor. Siz menga yordam berdingiz. Endi men sizga yordam beraman. Kelishdikmi? Bu vaziyatdan kelamiz, birga chiqamiz. Beshni tashlang. Bo'ldi. Hozircha siz boravering, ishingizni qilavering. Men nimadir o'ylab topaman. Kelishdikmi? Xafa bo'lmang. Yaxshi bo'ladi hammasi. Ha, aytgancha, sizga yangi shifobra kerak emasmi? Mana bu yerda qarash boringmi? Ha, mana buni ko'tarib tura olasizmi? Bor yo'g'i 350 kilo. Onam? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha. Yaxshi o'tiribman. Keldim. Keldim. Ha, tinchlikmi? Kayfiyating cho'x? Bo'ldi, hammasi yaxshi. Sizga gapim bor edi. Xo'sh. Oya, mendan xafa bo'lmang. Xo'p. Men rosa ko'p o'yladim. Aybimni tushunib yetdim. Oxirgi paytlarda rostdan ham bosar tusarimni bilmay qolgan ekanman. Mayli bolam. Ona har doim bolasini kechiradi. Xatolarni vaqtida tuzatib bilishim. Bu juda ham yaxshi insoniy fazilat deb bilaman. Men xursandman. Sendan iltimos. Kelinoyingdan ham kechirim so'la. Xo'p bo'ladi. Nima siz shu? Xo'sh, nima qilay? Aytgan qizingni uyiga sovchilikka bora beraymi? Qaysi qiz? Ha. Ana u Layloniki-yami? Ha, yo'q. Bo'ldi, uni esdan chiqarib tashlang. Qaroring qat'iy edi-yu. Shunchaki g'azlashgandim. Shu desiz, mana shu o'zgarishimga sababchi bo'lgan bir inson bor. Ya'ni bir qiz. Xo'sh. Endi yana bitta variant sizga, oyi. O'shanikiga sovchiligi borsangiz, demoqchi edim. Undan keyin yana variantlar ko'p bo'ladi. Yo'q, yo'q. Xudo xohlasa oxirgisi bo'ladi. Mayli bolam. Mayli. Agar ko'ngling chopgan bo'lsa boraman. Yo'q, men o'zim olib kelaman sizga. Oyi, bitta o'zingiz borsangiz bo'lmaydi-yu. Voy tovbi. Mayli bo'ladi. Bo'pti, kimlar almashtirib chiqdi? Ko'p. Voy bolasi shuma g'ira.
Salom.